Xalqim, sizlarga xudo xohlasa, zo'r bahoda, zo'r emas, arzon bahoda bir xonali kvartira chiqarib berjakman. 36 kvadrat. İçinde hamma bilan qoladi. Manzilimiz vokzal yanında, 4 etajda 36 kvadrat. Esa обзор ni boshimiz xudo xohlasa. Bahosini oxirida aytaman. Qaytib ham beramiz yana bahosini. Beramiz hovlimiz. Ko'rdingizlar, bu yonimiz to'g'ri oshxonamiz. Bu bir xona, почти ikki xona bo'lib ko'rinib turibdi bu yerimiz. Bu yerimiz kirganda o'ng qo'limizda санузел. Аккуратный bo'lib turibdi. Aynan. Taxlanib turibdi. Kirgandan chap qo'limizda bu zalimiz, bir xonamiz. Qaranglar, bir обой toza urilgan, g'alla toza to'shalgan, parda ham toza to'shalgan. Televizor ham top-toza, garantiya. Yaltirab turgandan bilasiz. Buni konditsioner ham zo'ridan olingan, tozasi ham qo'yilgan. И Wi-Fi ham kelib turibdi. Wi-Fi kelib turibdi. Uztelecomniki. Bu yanlarimiz kattagina endi, bu yanlarimiz bu ajar ham qoladi. Endi oshxonamizga o'tamiz. Oshxonamizga şimdi girdik. Kattagina olingan, kuxnya mebellar hamma joyi bilan qoladi. Bular ajar ham qoladi. Qoladigan vaziyatni aytib turibman. Bumuz холодильник, bumuz kir mashin, ishlab so'zlar deb aytilaman. Bolam ekan shunday so'zlasam. Kuxnya mebel qoladi. Bu ham neyimiz ham qoladi. Shkafimiz bir dona shu pechkasi ketadi ekan, sababi podarka bo'lgan ekan akasidan. Shuning uchun bir dona shu ketadi. Endi baribir sizlarga ko'p narsa kerakmidi-ku. Bir dona shu ketadi dedi. Bahosini ham zo'r bahoda aytaman. Bahosi 220 million so'm naqdda kelishiladi. Shutur naqd pul bo'ladigan bo'lsa. Yana bir aytib o'taman, vokzalanda 4 etajda 35-41 kvadrat. İçinde hamma bilan qoladi. Endi men sizlarga pulni aytdim. 220 million so'm deb. Nomerlarim 87lik 607 87 87. Yodda qoldimi? Imo, Telegram, WhatsApp hammasi shunda. Yana bir marta aytaman. 87lik 607 87 87. Alg'adama nasib etsin. 220 million so'm bilasizlar. Mendan 36 kvadrat chiqishi qiyin. Ham yana ham qaytib berjakman 220 million so'mdan. Zo'r bahoda baribir ko'rib turibsizlar. Hozir egasi pul bitta zarurroq ekan. Shuning uchun arzon bahoda beratir. Yana ichida hamma bilan beratir. Yana ham xudo xohlasa arzon joylarni chiqarib boshlayman. Instagramga ulanmagan bo'lsangiz, Xorazm tenda chiziqcha uy joy kvartira desangiz chiqadi. Nomerlarni saqlab aytib qo'yinglar. Xudo xohlasa sizlarga zo'r-zo'r baholarda arzon joylarni chiqarib beraman. Agar dim yog'dayingiz kelmasa, yog'dayingizga qarab sizlarga bir korpuslarni chiqarib beraman. 1, 2, 3 xonali amallab beraman. Qo'limdan kelgancha 20 million, 30 million, 40 million so'm, 50 million so'm. Asal sog' bo'lsin, salomat bo'linglar, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar, обязательно o'qiyman. Like, поддержка etib, like bosish yoddan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimki niyat etgan bo'lsa, niyatine yetsin. Omon bo'linglar, topganlari joya to'yab yursin. Sog' salomat yuringlar.